So'nggi yillarda mamlakatimizda elektr energiyasi sohasida qator istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Aholiga sifatli elektr energiyasi yetkazib berish borasida sohada faoliyat olib borayotgan ishchi xodimlar mehnatini ham alohida qayd etish joiz. Ayni yozning jazirama kunlarida Qashqadaryo viloyatidagi muborak issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati issiq ob-havoda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari va elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonlari hudud jurnalist va blogerlarga press-tur tashkil etish orqali tanishtirildi. Qashqadaryo viloyati respublikamizning janubiy-g'arbiy mintaqasida joylashgan bo'lib, boshqa hududlarga qaraganda havo harorati bir muncha issiqni tashkil etadi. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, muborak issiqlik elektr markazida esa ish to'xtamaydi. Ayni paytda ushbu markazda 200 nafarga yaqin ishchi xodimlar mehnat qilishyapti. Yozning jaziramasi bo'ladimi, qishning sovuq ob-havosi bo'ladimi, ularning mehnatini mana bunday bir holatlarda ko'rish mumkin. O'zim shu energetika tizimida 34 yildan buyon ishlayman. Mana hozir yoshlar kelyapti. Yoshlarni ham qo'limizdan kelgancha, kuchimiz yetgancha o'zimiz bilgan bilimlarimizni o'rgatishga harakat qilamiz. Iste'molchilarni elektr energiya bilan ta'minlashimiz bo'yicha juda xursandmiz, ishlarimizdan mamnunmiz. Markazning asosiy vazifasi respublikamiz iqtisodiyotida o'zining muhim o'rni va roliga ega bo'lgan muborak gazni qayta ishlash zavodiga issiqlik va elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berishdan iborat. Bundan tashqari, bu yerda ishlab chiqarilayotgan energiya manbalari aholi xonadonlariga ham yetib boradi. Yangi tejamkor uskunalarni joriy qilish bo'yicha muhtaram prezidentimizda qarorlar qabul qilingan. Bu bo'yicha biz ham bizda kompaniyamiz tomonidan chet el hamkorlar bilan memorandum imzolangan. Yaqin kelajakda o'sha rejalashtirilgan ishlarimizni amalga oshirganimizdan keyin hozir bizda o'rnatilgan quvvatimiz 60 megavatt bo'ladigan bo'lsa, bu loyihalarda amalga oshirilgandan keyin bizda ishlab chiqarish quvvatlarimiz 300 megavattga oshadi. Mazkur ishlab chiqarish korxonasidagi markaziy boshqaruv pulti yordamida asosan qaysi hududlarga elektr energiyasi yetkazilayotganini ko'rish mumkin. Hozir biz turgan joy markaziy boshqaruv pulti hisoblanadi. Bizlar mana shu yerdan hammasini elektr energiyani shu yerdan yo'naltiramiz. Bizlar ishimiz mana shu elektr energiyani uzluksiz nazorat qilib boramiz. Muborak issiqlik elektr markazida ham 1 gektarlik maydonda quyosh panellari o'rnatilgan bo'lib, ushbu quyosh panellarining quvvati qariyb 1200 kilovatni tashkil etadi. Yana 400 gektar maydonda 380 ming kilovatli quyosh panellari o'rnatish rejalashtirilgan bo'lib, natijada ko'pgina xonadonlarga elektr energiyasi yetib boradi. Bu panellar soni 1782 dona bo'lib, umumiy quvvatimiz 1220 kilovat tashkil qiladi. Bu 2023 yil iyul oyida qo'yilgan bo'lib, qariyb 1 yil bo'ldi. 1 yil davomida 638 800 kilovat elektr energiya ishlab chiqarib, buning natijasida 132 000 metr kub tabiiy gazni iqtisod qilishga erishdik. Shuni qayd etish o'rinliki, mazkur maydonda barpo qilingan quyosh stansiyasi foydalanishga topshirilishi natijasida markazda yilga qo'shimcha 2.7 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarilmoqda. Buning evaziga esa yilga 500 ming kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishilyapti. Bu kun Akbar Al-Xudoyberdiyev, Javohir Kengboyev, Qashqadaryo.